Fake haberlerini anıqlaş. Akhbarat platformalarda fake ataması anca faal aylanmoqda. Qandaydir xabarning shov-shuv bo'lib, keng muhokamaga sabab bo'lishi, biroz muddatdan so'ng esa uning fake bo'lib chiqqani haqidagi xabarlar ham tez-tez uchrab turadi. Shu bois fake tushunchasini yaxshiroq bilib olish va undan himoyalanish muhim. Fake soxta qalbaki degan ma'nolarni anglatadi. Haqiqatga juda o'xshab ketadigan yolg'on xabarlar. Maxsus dasturlar orqali o'zgartirilgan fotosuratlar, montaj qilingan videoroliklar, ijtimoiy tarmoqlarda boshqa shaxslar nomidan ochilgan yolg'on akkauntlar fake'lariga misol bo'la oladi. So'nggi yillarda soxta yangiliklar omma orasida katta miqdordagi noto'g'ri ma'lumotlarning tarqalishiga sabab bo'ldi. Chunki ko'pchilik insonlar maqola va yangiliklarni faqat sarlavhasinigina o'qish bilan xulosa chiqarishadi. Bunda ko'p hollarda sarlavhada e'tiborni tortish uchun bo'rttirmachilikdan foydalanilgan bo'ladi. Noto'g'ri ma'lumotlarni ko'p qabul qilish chalkashlikka, vahima va atrofdagi haqiqiy voqealarni, faktlarni muhokama qila olmaslikka olib keladi. Qanday qilib soxta yangiliklar muammoga aylandi? Soxta yangiliklar ommani g'azab va hayratga solishga mo'ljallangan bo'lib, ba'zi insonlar bunday yangiliklarni to'g'ri baholamasdan har xil turdagi ijtimoiy media platformalarida do'stlari bilan bo'lishishadi. Bunday maqolalarning tarqatilishi undan g'azablanishi mumkin bo'lgan ko'proq odamlarga uzatiladi. Fake'larning eng yomon illati o'z-o'zini ko'paytira olish qobiliyatidir. Ya'ni bunday xabarlar birdan bolalaydi, yolg'on tafsilotlar bilan boyib boradi. Odamlar tobora ko'proq chalg'iydi. Fake'larni tarqatishdan maqsad nima? Soxta yolg'on ma'lumotlarni tarqatuvchilar turli manfaatlarni ko'zlagan bo'lishi mumkin. Moddiy manfaat. Soxta axborot mualliflari ko'pincha jalb qiluvchi sarlavhalardan yoki to'liq to'qimalardan foydalanib, o'quvchilar auditoriyasini oshirishga harakat qilishadi. Siyosiy manfaat. Auditoriyasi katta bo'lgan platformalarda soxta kontent yaratish, tahlikani chaqiruvchi ma'lumotlarni joylash orqali auditoriyasini boshqarishga, tartibsizlik va xima kayfiyatini keltirib chiqarishga urinish ham mumkin. Phishing. Elektron pochtaga qiziqarli sarlavhali spam xabarlarini jo'natish holatlari ham uchraydi. Bunda elektron pochta egasiga kelgan qiziqarli xabarni ochishi bilanoq kompyuter yoki mobil qurilma virus bilan zararlanadi. Virus tarqatuvchilar esa shaxsiy ma'lumotlarni qo'lga kiritib, katta foyda ko'rishi mumkin. Fake xabarlar insonlar hayotiga qanday ta'sir ko'rsatadi? Fake axborotlarning urchib ketishi muayyan shaxslarning obro'si to'kilishiga, jamiyatda vahima kayfiyati paydo bo'lishiga olib kelishi mumkin. Shuningdek, fake'lar ommaviy axborot vositalarining obro'yiga ham ziyon yetkazadi. Ularga nisbatan ishonchsizlik paydo bo'ladi. Shu bois soxta yangiliklarni tarqatishdan ommaviy axborot vositalari ham, har bir odamning o'zi ham himoyalanishi kerak. Fact-checking. Fact-checking faktlarni tekshirish demakdir. Quyidagi usullar orqali mavjud faktlar va voqelik o'rtasidagi nomutanosibliklar tekshiriladi. Shu orqali faktlarning yolg'on yoki rostligi aniqlanadi. Manbani yaxshilab o'rganing. Xabardan bosh sahifaga o'tib, saytning maqsadi, vazifalari va kontentini o'rganib chiqing. Xabarni oxirigacha o'qing. Ba'zida e'tibor tortish uchun sarlavhalarda voqelik bo'rttirilib yoki buzib ko'rsatilishi mumkin. Muallifni tekshiring. Muallif haqida ma'lumot izlab ko'ring. Haqiqatdan bor odammi? Ishonchli materiallar yozadimi? Havolalarni tekshiring. Biron xabarni boshqa havolalar orqali ham qidirib ko'ring. Bir necha manbadan olingan ma'lumotlarni solishtiring. Sanalarga e'tiborli bo'ling. Xabarning sanasi yangimi? Balki eski xabarni taqdim etishayotgandir. Balki bu hazildir. Xabar juda g'alati, reallikdan uzoq bo'lsa, bu hazil sifatida ommalashtirilgan bo'lishi mumkin. Xolis bo'ling. Ma'lumotning chin yoki yolg'onligini, sizga yoqqan-yoqmaganligi manfaatingiz yuzasidan hal qiling. Veb-saytning ko'rinishi biroz g'alati tuyuldimi? Ba'zi soxta yangiliklar saytlari qonuniy axborot manbalarining ko'rinishini taqlid qilib, oddiy o'quvchilarni aldashadi. Mutaxassislardan so'rang. Shunchaki mazkur axborot daxldor bo'lgan shaxslardan surishtirib ko'rish ham mumkin. Demak, bugungi darsimizda soxta yangiliklarni qanday aniqlashni o'rgandik.